Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Xonadonlar tinchmi, omonmisizlar? Ro'za Ramazonlar muborak bo'lsin. Charchamay o'tiribsizlarmi? Bir minut videoni o'tirmaysizlar. O'ylaymanki, hozirgi videomiz sizlar uchun bir manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Ya'ni hozir biza zamon talabi bo'lgan, hamma uchun kerak bo'lgan avtomat darvoza qurib turgan ustalar yana keldik va avtomat darvozani bugungi kunda qulayliklari, yaxshiligi, sifati, baholari bilan tanishamiz va ustalarimizni o'zlari bilan shu suhbatlashib, shu darvozani обзор ini eshitamiz. Kelinglar. Assalomu alaykum, usta Harmon. Yaxshimisiz? Omon sog'inamisiz? Darvozani qurib turibsiz. Avtomat darvoza degan narsa, to'g'rimi? Bugungi kunda rivojlanib borayotir, ko'pchilik qo'yib turibdi, ko'pchilik hali tanimaydi, ko'pchilik bilmaydi. Buni qulayliklari. Bu tovarlarimiz alyuminium bo'lgan, Ava, ichi пена bilan preslangan, ava, issiq sovuqni o'tkazmaydi. Ava. Yana bir qulayliklari, buni pultdan ishlatishingiz mumkin. Свет yo'q Ava. vaqtda o'zini qo'lda ручной ishlatadigan variant ham bor. Ichkaridan bu apparat orqali ishlatadigan Haligi variantlaringiz bo'lmoqchi ham bor. o'xshaydi, ручной ni endi Az qo'yasiz qoldi. uni, Xudo xohlasa, qo'yamiz hozir, ava. Keyin bir nov bu, nov bu. Sensor bu. Sensorni ishlatadi u. Keyinda misol mashinangizga yon vaqti yo bola qalib ketishi mumkin, instrument, boshqa narsalar qolib ketishi mumkin. Avtomatik ishlatib ko'ramiz. Yana bular Ava, qani? Endi ishlatamiz buni hozir. Ya sensorni eldan urib chiqsangiz bo'ldi, avtomatik darvoza ko'tarilib ketadi. Ha, shunday yerlari bor. Bu endi bir maningning kech bemalol yurgan odamlar uchun yaxshi. Mang uydagilar bezovta etmaysandan, kelasandan chiqqatdir pultni bossam o'zi ochiladi. Boshından shu pultni bosasiz. Astdan girib ustingga bosib yotib qo'yasan, hech kimga bildirmay. Taqirdisi yo'q, shaqirdisi yo'q, ses samari yo'q ekan bu. Ajoyib ekan cho'llari. Bunisini men ko'p ko'rganman-da, lekin shu yon boshida eshik borini endi ko'rib turibman hali. Bu nechik bo'ldi, bu nechik usulda bo'ldi bu? Eshiksiz variant ham aytishingiz mumkin. Eshik misoli baribir. Ya men avtomat darvoza ko'p ko'rdim, Размер ekan. eshiklisini ko'rmayapman-da. Kattaroq размер ekan bu ustaniki. Aha. Shu uchun yon boshida mana eshik qo'yib bering dedi. Shu bilan eshik ham yasab berdik. Ha, demak, klientning talabini moslab zo'tilaveradi bu. Ava. Buni o'zi necha xili bor buni? Necha xili bor? Bir xili Turlari turibdi ko'p, turlari, Ava. Свет lari ham turi bor. Турецкий narsa. Ha, bunga misol uchun odamlar pul to'lab qo'ygandan keyin nechik besh qo'yajagini bilsin-dan. Alyumin profil bular. Alyumin, Турецкий zanglamaydi, narsa. ha? Zanglamaydi. Buni demir variant ham bor buni. Ava, Yubkasi qalini, ava. har xil turi bor buni. O'rtacha varianti Ava, bu shunda. o'rtacha varianti. Bundan ham sifatlilari bor demak. Bundan ham sifatlari bor. U pul yuqori hozir uyishini kvadrati necha so'm? Kvadrat endi bu Shu to'g'ri hozir- 130 dollardan boshlanadi. 130 dollar. Ha, shu durish hozir usta qancha so'm tushdinglar? 1700 dollar tushdimi shunda bu? Sensori, pensori, hamma joyi. Sensorlari. Ha, hali 60 3 metr bu. 360 3 metr. Ava. Shundan necha kvadratda yani? Размер katta размер dan bu. Ertaga usta aytibdi, gazel pazel girzaman. Ava. Endi qo'yiladigan tovarlarni ham qarab chiqadi u pulida. Ammo qarang, asam buni bunday aytamiz hozir. Darvozani bir qator ko'rsatamiz. Aziz yurtdoshlar, qarab turibsizlar. Hozir men uy egasi bilan, o'zi bilan gaplashdim. Sal oldin съёмка boshlanmay burayda, to'g'risini aytish kerak. Uy egasi aytadiki, bu dedi oddiy demir darvozadan dedi, наоборот dedi, xiyol arzonroq ham ko'rinib turibdi dedi. Lekin agar demir darvozadan, oddiy demir darvozadan bu arzonroq tushadigan bo'lgan taqdirindan bu qulay. Kelasan, mashinadan tushmaysan, pultni bosasan, ochiladi. Yana beklar yotirgan vaqtida bu мешать beradigan narsa bo'lsa, sensorni oldida vaj bo'lsa, darvozani tenda demak vaj bo'lsa, o'zi avtomatik ko'tarilib yana ochilib turaveradi ekan. Yana buni ochib qo'yib, yana karuch qo'y, shamolda darvoza beklanib ketdi degan gap yo'q ekan bu darvozani. O taqirdi, shaqirdi, vag'irdi, chag'irdisi yo'q. Demak, agar orqa darvozadan qulay bo'lsa, demak buni qo'ygan yaxshi. Ko'rasizlar, variantlar har qaysi ina shunday vajlari, ina. Jihozlangan buni ichlari. Ina. Bu alyumin varianti bu. So'g o'tirmaydi bu. Ang. Ava. Buni misol uchun bir Пена siz variant ham qirilishi, urilishi, sinishi nechik buni? Bu пена siz variant arzon bu. Ang. Ava, varianti bor. Endi mashin bilan emas, oddiy bir ya to'yda bir poya giracakda, boshqa aytjakda, u aytjakda, bu aytjakda, cho'p-cho'p uyda to'y bo'ladi-ku. Bunda qalinroq variant ham bor. Ha, bu zo'rimi bu? Ya. Buni ichida пена yo'q-ku, ya пена si bo'ladi. Пена siz variant ham bor. Ha, bu Пена li, ang. пена siz. Ha. Yeni variant. Aziz yurtdoshlar, ko'raverasizlar. Ya kamera yakira ko'rsataman Ana. desangiz. Necha xil shunda bu? 1, 2, 3, 4, 5 xil variantda ishlatib do'stlar ekansizlar hozir, ang? Dalim etdi. Свет ini tanlab olaveradilar. Lekin buni menimcha пена lisi yaxshi u. Endi issiq sovuq havo. Hang? Yo ochiqqa qo'yaman desa, ma пена shart emas, mening Sessiz ishlaydi пена. Ha, sessiz ishlaydidan пена siz. Sho'rlarni ham Пена li sesi bo'ladimi qayta? Bo'lishi kerak. Sesi bo'ladi, taqirdisi bo'ladi. Yo, endi ozgina Pena yo'g'inda bor dedi. Yana usta keling siz yana uy egasi bu yon taraf. Siza nima uchun buni tanladingiz? Nima uchun bu yerni ertang issiq tutib, shunday variant uchun пена lini tanladingiz? Пена bo'lsa issiq o'tirmasa yaxshi-ku. Ana. Siz hozir bu arka darvozadan qulay tuyuldi, ham arzon tuyuldi, to'g'rimi? Uni ham surishtirib ko'rdingizmi? Ava surishtirib ko'rdik. Ava bu nechi ekan? Uni ham shu 1 800 50 mi kvadratini olsam, buni 25 qo'ydik. 1 800. Bu 130 dollardan tushib turibdi shunda kvadrat. Hang hozir buni? Shunda dedingizmi usta bu? 130 dollar bu. Shunda bu arzon 1 600 cha bo'lib tushami bu? Zengliydi, yana ham краска sepaman 2-3 yildan keyin de bermaysiz. Ha, shu yerni aytaman. Alyumin degan narsa uncha muncha zanglamaydi-da. Buni yana tenda men hozir ko'rdim. Yana bu yerda turadigan yeri rezinka ekan buni. Ha, bu osham menimcha issiqni o'tirmay ushlab turadigan narsa menimcha. Ha? Aziz yurtdoshlar, demak, ha, ustalarni nomerlarini, profillarini qoldiramiz. O'tib ko'raverasizlar, ishlarni ko'rasizlar. Ha, bu darvozani ham hozir установка bo'lishi, qurilishi, boshqa balobatlarni съёмка etib qo'yib qo'yamiz. O'zingiz o'tib ko'raverasizlar. Sog' omon bo'lasizlar, xonadonlarda to'y bo'lsin, xizmatdamiz.